O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 23-oktyabrdagi arxiv ishi va ish yuritish sohasida davlat xizmatlari ko'rsatishning 597-sonli ma'muriy reglamenti tasdiqlangan bo'lib, bunga asosan mavzuli so'rovlarni ijro etish xizmati joriy etilgan. Ushbu xizmatda 4 ta yo'nalishdagi ma'lumotnomalar taqdim etiladi, ya'ni mulkiy huquqlarni aniqlash va alohida faktlar, faktlarni tasdiqlash, evakuatsiyani aniqlash va turar joylar to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etish xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Ushbu xizmat 20 ish kuni mobaynida taqdim etiladi. Xizmat to'lov asosida amalga oshiriladi.